Hurmatli ommatov kanalimning kuzatuvchilari, sizlarga nohoyamiz markazdan, ya'ni sentrdan chotki hamda arzon xonadonni tavsiya qilaman. Jabbor Rasul nohiyasi, Islom Nurmatov ko'chasi, 47 raqamli 2 qavatli domdan 2-chi qavatdagi 8-chi xonadon tezkorlik bilan sotiladi. Bu xonadonimiz 3 xonali bo'lib, o'zingizni tabiingizga qarab mehmonxona, yotoqxona, oshxona hamda detski xona qilib olishingiz mumkin. Eng asosiysi, kattagina balkoni bo'lib, oynalari sifatli romlar bilan o'rnatilgan. Bu xonadonning barcha xonalari sifatli qilib ta'mirdan chiqarilgan. Olgan kishi yana o'zgartirishlar kiritsa bo'ladi. Qo'shimchasiga, ko'cha qismida dokumentalni 2 sotiqli yeri ham bo'lib, garaj, omborxona, 2 suv ombori hamda hojatxonasi ham bor. Bu yerimiz hamma taraflama qulay bo'lib, bemalol foydalansangiz bo'ladi. Xullas, bu xonadonni olgan kishi hech qachon kam bo'lmaydi. Manzilni qaytadan tushuntiramiz, yaxshilab e'tibor bering. Jabbor Rasul nohiyasi, Islom Nurmatov ko'chasi, 47-chi dom, 8-chi kvartira, ya'ni nohiyamizda o'rnatilgan svetoforga yetmasdan chap tarafdagi 2 qavatli dom. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun telefon raqamlarimiz: +992 00 088 0970. Qaytaraman, +992 00 088 0970. Yana bir telefon raqamimiz bo'lib, ya'ni rossiyskiy telefon raqamimiz bo'lib, +7 925 100 31 37. Qaytaraman, +7 925 100 31 37. Telefon orqali narxini bilib olishingiz mumkin. Shoshilib qolinglar azizlar, bunday qulay hamda arzon xonadonni qo'ldan boy bermanglar. Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it? I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast.